Baland emas daryolar. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana Xitoydan ko'ylaklarimiz, fransiskalar keldi. Assortimentlar juda ham ko'p. Razmerlari 52 gacha bor. Mana bunaqa Loro Piano uzun ko'ylaklarimiz ham keldi. Lion material. Sifatlari zo'r, adashmasdan kelaverasizlar. Mana bunaqa тройка larimiz ham bor. Ranglaridan bor. Mana bunaqa двойка miz ham keldi. Обычный ranglar, to'rt xil ranglardan bor. Har bitta modelda joyimiz kamligi uchun to'liq ranglar chiqara olmaganmiz. Mana bunaqa холодок materialli jinsilarimiz ham, bu shimli variant, mana bu yubkali variant. Keyin mana bunaqa необычный, juda ham chiroyli bo'lgan, buksalar bemalol yopadigan, 54 gacha keladi. Двойка miz. Buni ham 5 xil rangidan bor, chiqmagan yana oqidan bor, jigar rangidan bor. Keyin ko'rib qolishingiz mumkin. Yubkali двойка larimiz. Yubkalarni ko'rishingiz mumkin. Ichi astarli variant. Sifatlari просто бомба, качество lar. Niki. Toshlari qadalgan o'ziga tushib ketmaydi. Bemalol yugursangiz bo'ladi. Kir mashinalarda ham o'zimizda. Pushti rangidan orqasida ranglari bor. Koftalarimiz. Yangiliklar juda ham ko'p. Kelaverasizlar. Bugun yana yukimiz tushadi. Mana buni ko'ryapsiz. Nima deyapti bu? Nima deyapti bu? Judayam ajoyib, необычный bo'lgan mollarimiz kelyapti. Shoshilib qolamiz. Tez tugaydi lekin bizada.